harf birikmalari ikkinchi qism. Birinchi qoida. Demak, chalkashga kelib chiqmasligi uchun ba'zi harflarni o'zchasiga talaffuz qilaman. D, G, E, J deb o'qiladi. Bridge, ko'prik, fridge, sovutgich, judge, hakam. Ikkinchi qoida. Ikkita C harfi KS deb o'qiladi. Accident, halokat. Uchinchi qoida. Ikkita C harfi K deb ham talaffuz qilinishi mumkin. Accountant, hisobchi, buxgalter. To'rtinchi qoida. GN yoki PN, N deb o'qiladi. Foreign, xorijiy, sign, belgi, pneumonia, zotiljam. Beshinchi qoida. GU, G deb o'qiladi. Guest, mehmon, guard, qorovul, guide, git, dialog, dialog. 6-chi qoida. GU, GV deb ham o'qilishi mumkin. Language, til. 7-chi qoida. PS, S deb o'qiladi. Psychology, psixologiya. 8-chi qoida. MB yoki LM, M deb o'qiladi. Bomb, bomba, lam, qo'zichoq, calm, og'ir, bosiq, tinch, salmon, losos balig'i. 9-chi qoida. Ikkita S harfi S deb o'qiladi. Grass, o't, maysa, lesson, dars, possible, iloji bor. Istisno, quyidagi so'zlar talaffuz qilinishi boshqacha. Dessert, desert, scissors, qaychi. 10-chi qoida. XH asosan GZ deb o'qiladi. Exhausted, holdan toygan, exhibit, eksponat. 11-chi qoida. XH ba'zida KS deb o'qiladi. Exhibition, ko'rgazma. 12-chi qoida. XH ba'zida KS, H deb ham o'qiladi. Exhumation, exgumatsiya, ya'ni murdani qazib olish. Exhume, qazib olmoq. Exhale, nafas chiqarmoq. Albatta, bu mavzuga oidan boshqa qoidalar, sinovlar bo'lishi mumkin. So'zlarning talaffuz qilinishi shevada og'zaki nutqda o'zgarishi mumkin. Agar darsga yoqqan bo'lsa, kanalga obuna bo'ling va like bosing.